Alo, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Farg'ona viloyati Yozyovon tumanida istiqomat qiluvchi Bahromjon aka siz bilan bog'landimmi? Bahomjon aka, bir Bahodirjon aka. Bahodirjon aka, uzr, ming bor uzr. Siz bilan bog'landimmi akajon? Men bilan bog'landingiz. Sizni bezovta qilib qo'ymadik degan umiddamiz. Ahvollaringiz yaxshimi, sog'-salomatmisiz? Rahmat. Akajon, esdalik uchun ovozimiz radio to'lqinlar orqali yozib borilmoqda. Avvalo sizning tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Rahmat. Bilasizmi, sizga bir ajoyib yaqiningiz o'zini olam dil izhorlari bilan yuragidagi gaplarini bizning kanalimiz orqali sizga yetkazmoqchi bo'ldilar. Kim ekan bu yaqinim? Va u inson sizning yaqinlaringizdan kim bo'lishi mumkin, kim deb taxmin qila olasiz? Odinaxon qizimmi? Saburaxon qizimmi? Albatta. Ha, to'g'ri. Sizning mehriboningiz, qizingiz Odinaxon opa sizga barcha yaqinlaringiz nomidan tabrik yubordilar. Rahmat. Keling endi shu samimiy tilaklarni sizga Albatta tog'ajon, keling endi shu samimiy tilaklarni sizga o'qib eshittirsam maylimi, eshitasizmi? Mayli. Dadajon, bugun sizning tug'ilgan kuningiz. Men uchun eng muhim va eng qadrli kunlardan biri. Rostini aytsam, balki men farzandlaringiz ichida eng mukammali emasdirman. Ba'zida xato qilaman, ba'zida siz kutgandek bo'la olmayman. Lekin shuni bilingki, yuragimdagi sizga bo'lgan mehr, hurmat va minnatdorchilik cheksiz. Siz esa dadajon, barcha dadalar ichida eng yaxshisi, eng mehriboni va eng buyugisiz. Sizning sabringiz, mehnatingiz, biz uchun qilgan barcha fidoyiligingiz hech narsa bilan o'lchab bo'lmaydi. Siz bilan suyanchimiz, faxrimiz va hayotdagi eng katta tayanchimiz siz. Doimo sog'-salomat bo'ling, yuzingizdan kulgi arimasin. Sizni baxtli qilish uchun harakat qilish mening eng katta orzularimdan biri. Siz bilan faxrlanaman dadajon. Sizga eng ezgu tilaklarimdan biri ilohim onam bilan birga muqaddas haj safariga borib Ka'bani ziyorat qilish nasib qilsin. Sizning duolaringiz ijobat bo'lib, qalbingiz orom topsin. Men har doim Allohdan sizga uzoq umr, mustahkam sog'lik va qalb xotirjamligini so'rayman. Sizning baxtingiz mening eng katta baxtim. Sizlarni birga ziyoratda duo qilib turgan holda ko'rish mening eng katta orzularimdan biri. Dadajon, siz bilan faxrlanamiz. Ilohim barcha yaxshi niyatlaringiz ushalib, umr yo'llaringiz nurga to'lsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Sizga juda ham yaxshi ko'raman deya qizingiz sizga tabrik yo'llabdilar. Rahmat. Bugun dilda ajib hayajon. Bugun quyosh o'zgacha porlar. Bugun sizni shirin orzular yana bir bor bag'riga chorlar. Aytadurlar turfa qutlovlar, umringiz go'zal baxtlarga to'lsin. Yuzda shirin tabassum ila tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tog'ajonim, yana bir bor payg'ambarimizga ummat bo'lgan kuningiz bilan chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Rahmat. Salomat bo'ling. Rahmat. Rahmat. Rahmat sizga ham. Jannat ifori qizlaringizga o'zingizni samimiy tilaklaringiz bo'lsa, bizning kanalimiz orqali siz yetkazishingiz mumkin. Shu tabrik yo'llagan qizim eng katta qizim bo'ladi. Albatta. Mana Zorada biz vodiyda yashaymiz, bu qizim poytaxtda. Ha. Shu qizimga chiqqan. Andijon sog' bo'lsin, bolalarini baxtiga eshon bo'lsin. Tushgan joylarda aziz mukarram bo'lsin. Uzun bo'lsin. Omadli bo'lsin, bolalarini baxtiga eshon bo'lsin. Albatta tog'ajonim, sizga ham kattakon rahmat. Samimiy tilaklar uchun yana bir bor tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat kattakon. Tashkir rahmat. Xo'p, rahmat. Allohdan so'rayman yo Alloh,
Otamga kuch bergin iltimos, birgina istagim shu xolos. Otamni asragin Allohim, mayli men ko'rmayin otamni, yoniga bormayin otamni, lek sog'inganman otamni. Otamni asragin Allohim. Sovuqda qo'llari muzlab qolibdi, biz uchun sovg'a salomlar olibdi. Jussasi kichayib ancha tolibdi, otamni asragin Allohim. Eng ulug' so'zim bu otam, ojizman ko'zim shu otam. Tosh otmas dushmanlar boshimga, siz borsiz baxtimga otam. Eng ulug' so'zim bu otam, ojizman ko'zim shu otam. Tosh otmas dushmanlar boshimga, siz borsiz baxtimga otam. Keladi 5 kunga, termulib to'ymayman men unga. Dardini aytmaydi hech kimga, otamni asragin Allohim. Bolam deb dardini bildirmayapti, sog'man deb ko'nglimiz sindirmayapti, sog'inch ham azobin tindirmayapti. Otamni asragin Allohim. Yosh qilma otamni ko'zini, artayin terlagan yuzini. Eshitgin Allohim so'zimni, otamni asragin Allohim. Musofir nonini yedilar, yolg'ondan ish oson dedilar. Yolg'izlik bag'rini yemirar, shundayam bildirmas edilar. Onasin sog'inib kelolmayapti, bolasini eslasa chidolmayapti, yoriga mehrini bera olmayapti. Otamni asragin Allohim. Oilasiz o'tsa hamki yillar, bildirmay otalar ham yig'lar. Sog'ishdan ezilib bu dillar, otasiz qolgan ko'p o'g'illar. Eng ulug' so'zim bu otam, ojizman ko'zim shu otam. Tosh otmas dushmanlar boshimga, siz borsiz baxtimga otam. Eng ulug' so'zim bu otam, ojizman ko'zim shu otam. Tosh otmas dushmanlar boshimga, siz borsiz baxtimga otam. Eng ulug' so'zim bu otam, ojizman ko'zim shu otam. Tosh otmas dushmanlar boshimga, siz borsiz baxtimga otam.